Qalampirdan gapiramiz. Bugun 2-iyul kuni Toshkent shahar 3-tepa tumani Ko'kcha darvoza mahalla fuqarolar yig'inidagi Olmos Jo'ja oshxonasida yong'in yuz berdi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Yong'in soat 9:16 lar atrofida kelib chiqqan. Buning oqibatida oshxona ichki va tom qismining 30 kvadrat metr maydoniga zarar yetgan. Voqea joyiga 4 yong'in qutqaruv ekipaji yetib borgan. Qutqaruvchilarning o'z vaqtida amalga oshirgan sa'y-harakatlari natijasida yong'in soat 9:36 lar atrofida to'liq bartaraf etilgan. Mavzu yuzasidan batafsil ma'lumot Qalampir.uz saytida.